Qalaysiz? Yaxshi. iPhone 17 Pro Max bo'yicha siz bilan gaplashdik, to'g'rimi? 8 yoqadimi? Plyusmi? Ha? Hammaga yoqsa kerak. Endi ertalabdan uyqudan turganda kimga yoqmaydi? Свежий. Million. Mo'ljalingiz nechi pul o'zi? 1420 dollar deyapman. Ha? Nechi pul deyapsiz? 1420. 20siga balo bormi uni? Shunisi bilan qiziqda. 256 taligi 110 167 стекло, коробка, документ. Bo'ldi, 1300. Hammasi bor. Hamma narsasi bormi? 1300. Hammasi ichida. Ha, ichidami? 420 ni ichida hamma narsalari bo'ladi. 1420 ni ichida. 1000, серьезно? А так menga boshqasi kerak emas, telefonni o'zi kerak. 1320 beraman. Hali 20 ga sazing'iz bo'lmasin, 20siga qiziqar ekansiz. Yo'q, 1400 bering. Yo'q, lekin 400 ga ham qimmat. Telefon yoqdimi o'zi sizga? Telefon yoqdi, narxi yoqmadi lekin. Har holda telefon. Yo'q, yoqdi, narxi yoqmadi lekin menga. Nima qilamiz endi, yo'g'ini kelishamizmi? Ochilmagan 18 yoqadimi? Mana, mana. Ko'ring. Ochilmaganda kimga yoqmaydi? Nechi pul manmi? Bo'ladigan chiroyli qilib bering. 1400. Unga kelishtirib qilib bering, telefoningizni olayda keting. 1330 beraman, bo'ladimi? 1350 bering. 30 o'zi ko'plik qilmaydimi? Yo'q. Ha? Yo'q. 20 yoqar ekanmi sizga? Menga 20 yoqadi. Qo'shimchasi yoqadi. 20 dan kichkinasi kichkina. Ha, yaxshi. 1350 beraman. Undan oyog'iga lekin olsam menga qimmat. Bersangiz baraka. Qolgan Ko'ndirdingiz. Ko'ndirdimmi? Ko'ndirdingiz. Men unda akkauntlaringizdan chiqib bering. Biz tekshirib, baraka qilib olib ketaman. Rozimisiz? Bo'ldi, siz Mana rozimisiz? bir. Bo'ldi.